Assalomu alaykum azizlarim. Biz doim tiniq fikrlashni, badanimiz sog'lom bo'lishni xohlaymiz. Buning uchun kun bo'yi faqat sabzavot va mevalar iste'mol qilishga imkonimiz yo'q. Ba'zida xohishimiz ham bo'lmaydi. Shu yerda bu ehtiyojni to'ldirish uchun vitamin va minerallar yordamga keladi. Bu degani birinchi uchragan qulay va arzonini olish kerak degani emas albatta. Vitamin tanlashda ehtiyot bo'lish kerak. Vitamin ishlab chiqarish sanoatida ko'plab brend kompaniyalar tabiiy elementlar qimmatga tushgani uchun arzon va sifatsiz ximikatlardan foydalanishadi. Agar olmoqchi bo'lgan vitaminlarda hozir ko'rib chiqadigan elementlarni 2 yoki 3 tadan oshig'ini ko'rsangiz, olmaganingiz yaxshiroq. Diqqat, ziyon beruvchi ingredientlar ro'yxati. Laktoz. Sun'iy gormonlarda boqilgan mol sutidan olinadi. Allergiya qo'zg'atuvchi hisoblanadi. Magnezium silikat. Asbest qorishmasidan olinadi va kosmetika dezodorant ishlab chiqarishda ishlatiladi. Titanium dioxide. Bu toksik element rang va bo'yoqlarda, asosan kosmetika quyoshdan saqlovchi kremlarda ishlatiladi. Vitamin va minerallarga oppoq tiniq rang berish uchun ishlatiladi. Calcium dioxide kapsula tayyorlashda ishlatiladi va hazm bo'lishi qiyin ingredient hisoblanadi. Sodium benzoate. Vitamin va minerallarni saqlanish muddatini uzaytirish uchun ishlatiladi. Vitamin C bilan qo'shilganda zaharli karsinogen qorishmaga aylanadi. Uni ko'proq miqdorda taom, ichimliklarda bo'lishi, oshqozon yallig'lanishi, charchoq, et uyushish, qusish va hatto tutqanoq bo'lishi mumkin. Sodium ascorbate. Asosan GMO makkajo'xoridan olinadi. Ascorbyl palmitate cornstarch. Bu ikkita ingredient ham GMO makkajo'xoridan olinadi. Potassium sorbate. Bosh og'rig'i va boshqa allergik reaksiyalar qo'zg'atishi mumkin. Bu ingredient vitaminlarni saqlanish muddatini oshirish uchun qo'shiladi. Magnesium stearic acid. Vitamin va mineral ishlab chiqarish sanoatida 90% jarayon arzonroq va tezroq bo'lishi uchun ishlatiladi. Lekin organizm uchun befoyda va ziyoni ko'p ingredient. Желатин. Bu ko'p holatlarda fermada gormon bilan boqilgan moldan olingan bo'ladi. Agar vitaminda faqat желатин yozilgan bo'lsa, u 100% porsin, ya'ni cho'chqadan olingan bo'ladi. Sulfat. Og'ir astma va bosh og'rig'i qo'zg'atuvchisidir. Azizlarim, Salomatlik bekati kanalimizga a'zo bo'ling va keyingi videolarimizda uchrashguncha omon bo'ling.